Mana kola заказ qilgan, kolasini tushirmaydi. Mana Odessova degan, Moskva Odessovaga. Mana 10 kun, 15 kunlardan beri kolani yuklab olib, Pepsi, kola hammasi shishada. Olmadim umuman yuklarimni. Kola desa kolasini olmani. Umuman anaqa qilmadi, umuman. Befoyda, bu kelayotgan puli ham bir tiyin. Mana yerda o'tirgan yana vaqtingni ketdi xolos mana. Haftalab, haftalab yotasizlar xolos. Mana aka ham 15 kundan beri yozibdilar. Hech kim e'tibor bermadi. Hammasi aldaydi, мошенник lar. O, nada o'zbek nomerda mashinalarimiz yotibdi. No. Mana turibdi mashinalarimiz. 15 kunlardan beri yotibdi. Faqat aldaydi xolos. Ertaga tushiraman, indinga tushiraman, ana tushiraman, mana tushiraman qiladi. Mana O'zbekiston raqam, O'zbekiston mashinalari mana. Mana o'zbek mashinalari mana. 15 kun, 20 kunlar yotibdi. Umuman olmadi. Kolasini olmadi. O'zi kelib o'zi tashlayversin kolasini. Vaqtingni o'tadi xolos, mana endi umringni o'tadi. Hatto простой ni ham bermaydi, faqat aldaydi. Mana kelib olsangiz haydaydi. Yukini tushirib bo'lganda hech qanaqa простой yo'q, bor, спецназ chaqiramiz deb. Mana O'zbekiston raqam mana. Mana, mana. Mana yana. Bu yerda ham bor, uni turibdi. Bundan yana 15 ta 15 ta mashinani boshqa yoqqa jo'natordi, u yerda ham yana yotgan ekan. O, nada ham turibdi. Ну, olmani kolasini ham. Pepsisini ham olmani, kolasini ham olmani. Vaqtingni ketkazib, mana yerda umringni sarson qilib o'tkazib, 20 kunlar o'tirasizlar. Olmani shopir akalar, umuman olmani.